Selamünaleyküm. Salom, tarix degan nimadan nima? Eshitdinglar, juda ajoyib opa singillarimiz uchun musibat bo'lishi. Salom qizlarining bir xil yoshda bo'lishi, ammo xurlar turlicha ekani. Jannat ahlining nafslari qanday xohlasa, shunday. Kichik yoki katta bo'lishlari haqida xabarlar bor. Muhammad ibn Ka'b aytadi. Allohga qasamki, agar xurlardan biri arshdan o'z bilaguzugini ko'rsatsa, bilaguzugining nuri quyosh va oyning nurini albatta o'chiradi. Shunday ekan, uni tapqan xurning o'zi qanday bo'ldi? Alloh taolo xurga qanday kiyim va zinatlar yaratsa, uning egasiga ham shundayini yaratadi. Abu Hurayra aytadi, jannatda ino degan bir xur bor. Yursa, atrofida, o'ng va sol tarafida 70 ming xizmatchi bo'ladi. U yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarganlar qayerda deb aylanib yuradi. Ibn Abbos aytadi, jannatda la'ba deb ataluvchi xur bor. Agar u dengizga tuflasa, dengizning sho'r suvi shirin bo'lib ketadi. Uning nidog'iga kim meni xohlasa, Parvardigorimga itoat qilsin deb yozib qo'yilgan. Payg'ambar alayhissalom jannatdagi bir-biridan go'zal xurlarni ko'rib, hayron bo'lganlarida Jabroil alayhissalom u kishiga aytdi: "Ey Muhammad alayhissalom, bu va bunga o'xshaganlar sizning ummatingiz uchundir. Xursand bo'ling. Ey Muhammad alayhissalom, va ummatingizga xush xabar bering hamda ularni g'ayrat qilishga buyuring" dedi. Malik ibn Dinor aytadi: "Ey ato, albatta jannatda bir xur bor. Uning go'zalligi bilan jannat ahli bir-birlariga faxrlanadilar. Agar Alloh taolo jannat ahliga o'lmaslikni yozmaganida, ya'ni jannatda o'lim bo'lganida, uning go'zalligidan hamma o'lib qolar edi" dedi. Ali ibn Abi Talibdan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Albatta cennette hurlar yığılıp, avazlarını baland kütarıp aytadılar. Onge okşaş avazını halayık eşitmegen. Biz abadiyimiz, halayık bolmayımız, huzur halavattemiz, mahrum bolmayımız, razı buluçumuz, gazaplanmayımız. O bizniki ve biz unuki bolgan kimse ne kadar yakşı, deydiler. Bunu eşitken ayarlara benzer aşk kılışka şaşılmayı durayım. Quyidagi xabar sizni xursand qiladi. Oyisha roziyallohu anha aytadi. Qachon hurlar mana shu so'zlarni aytsalar, dunyo ahlidan bo'lgan mu'mina ayollar ularga: "Biz namoz o'qiganmiz, sizlar o'qimagansizlar. Biz roza tutganmiz, sizlar tutmagansizlar. Biz tahorat olganmiz, sizlar olmagansizlar. Biz sadaqa qilganmiz, sizlar qilmagansizlar" deb javob qaytaradilar. Va dunyo ayollari ulardan g'olib keladi. Yana Alloh bilsin. Habbon ibn Abu Jabal aytadi. Dunyo ayollaridan jannatga kirganlari dunyoda qilgan amallari sababli xurlardan afzal bo'ladi. Yana bir rivoyatda odam ayollari xurlardan 70 ming barobar afzalroqdir deyilgan. Shunday ekan, oz lahzali dunyo hayotida eringizni ranjitmang. Oldingizdagi kuyovingiz jannatdagi eng go'zal xurning egasi bo'lishi mumkin. Siz ham oz lahzali dunyo hayotida ayolingizni xo'rlamang. Oldingizdagi ayolingiz jannatdagi 70 ming xurning malikasi bo'lishi mumkin. Sayon bo'ladiki, asl. Ha, endi musulmonlar. Musulmonlar, musulmonlar mana shunday berilayotgan narsa katta narsa. Alloh va'dasiga xilof qilmaydi, biz ham xilof qilmasak bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hijobni mahkam o'rab, avratimizni to'sib yuraylik. Har xil psixologda gapiga kirmaylik. Musulmon deb bo'lmaydi. Har xil bir kimnidir qizini gapiga kirib, ro'molni echib, otib yurmaylik. Berilayotgan narsa katta. Sog' bo'linglar, musulmonlar. Musulmonlar, hammalar.